Assalomu alaykum ahli Instagram. Sizlar bilan Ibrohim Joyminov Smart Life blogida sizlar savollaringizga javob topamiz. Smart o'quvchilarga e-mail registratsiya qilish kerakmi, yo'qmi? Shu haqida hozir UZIME tashkiloti 1170 qisqa raqamiga telefon qildik. Hozir ajdan edi. O'chirtimizni kutib turibmiz. Haliyam ikkinchi ekanmiz. Hozir bilamiz, smart o'chga qilish kerakmi, yo'qmi? И shu video fakt bo'lib qoladi. Hamma har xil gapiryapti. Saytga kirib, kodlarni tekshirganimizda bir xil hisob o'tgan chiqyapti, bir xil hisob o'tmagan chiqyapti. Keyin yana bir savol, 1-dekabrdan keyin eski telefonlar, sim karta qo'yilmagan telefonlar ro'yxatdan o'tkazilsa, nima bo'ladi? 45 ming to'lov qilinadimi yoki rastamoshka hujjatni topib kelish kerakmi? Shu savolga ham javob topamiz. Butun O'zbekiston menejer telefon qilyapti shekilli, shuning uchun. Ha, butun O'zbekiston telefon qurishlari. O'zime. Первый, яке? Agar siz telefoningizni telefon ishlatayotgan bo'lsangiz, o'sha 1-noyabrga ishlatgan bo'lsangiz, avtomatik tarzda ulanib qoladi. Ikkosiga ham sim karta qo'yilgan bo'lishi kerak edi. Mana chaqirdi. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Ismingiz nima, aka? 943-chi operatori. Aka, bizda bitta savol bor edi. Biz smart watch savdosi bilan shug'ullanamiz. Shu smart watchlarga e-mail registratsiya qilish majburiymi yoki qilmasa ham ishlayveradimi? Smart watchlar, perfektum, sistemalar ro'yxatdan o'tmaydi. Ha, ular ro'yxatdan o'tmaydi, to'g'ri, ularga shart emas, ishlayveradi. Keyin yana bitta savol, telefon yonimizdagilar telefon sotadi. Misol 1-dekabrdan pulli bo'lyapti. O'shini ro'yxatdan o'tkazgani borsa, misol uchun telefon 2 oy 3 oy oldin olib qo'ygan 10-15 da, o'shini ro'yxatdan o'tkazgani olib borsa klientga sotgan u narsani tamojna hujjati undan so'raladimi yoki so'ralmasdan o'sha 45 ming simdan to'lov qilib olib ketaveradimi? Anaqa registratsiya qildirib ketaveradimi? Birinchi noyabrdan keyin o'sha faqat telefon chetda olib ketsinlar, ro'yxat o'tkazib olish kerak. Ha. Misol uchun importyorsiz siz olib ketsiz, o'sha siz hujjatlarni to'ldirgan holda o'sha boshqa deklaratsiyasi, postkodi, anketa, NIN raqamlari o'sha orqali ro'yxat o'tkazasiz, to'g'rimi? Ha. 1-dekabrdan keyin shunchaki har bir TMK kod uchun 44600 pul to'lab turgan holda ro'yxat o'tkazasiz, bo'ldi. Ha, yo'q. Shunaqa telefonlar bor, 3 oy oldin, 4 oy oldindan beri turgan, yig'ilib qolgan, 60 ta, 70 ta qolib ketgan telefonlar bo'lsa, ular qanaqa kirganini bilmaydi, importyor emas, olib sotar, shunchaki olgan, kimdandir olgan. Endi u odam ham Dubayga ketib olgan. Nima bo'ladi u 30 ta telefon taqdiri? O'sha olgan odam menda to'g'rimi? Yo'q, endi olgan ko'pchilikdan oladi. Misol, olib sotardikida importyor emas, kimlardandir telefonni olib sotadi. Telefonni astatkasida 30 ta 40 ta astatkasi bor. Klientga sotayotganda hali registratsiya bo'lmagan. 1-dekabr sanasidan keyin shularni 45 ming so'm to'lov qilib ro'yxatdan o'tkazsa bo'ladimi yoki yo'qmi? Yo'q, yo'q. Hujjat so'raladi. Hujjat so'raladi. Boshqa iloji yo'q. Tushunarli. Demak, ularda unaqa qilamiz, smart o'chlarga hech qanaqa email kod zarur emas. Hamma savollar. Aka, ismi sharfingiz aytib olasizmi? Yo'q, yo'q, hurmatli qo'rmang. 943 operatorman, shaxsiy ma'lumotlar bermaydi. Tushun, 943 operator bilan gaplashdik. Rahmat, aka. Aloqa sifatini yaxshilash uchun yozib oldik. Sizlarga fakt Instagramga joylaymiz. Agar mobodo 1-dekabrdan keyin smart watch bir oy muddatda ishlamay qolsa 943-chi operatorga duo qilaverasiz. Shu bilan bugungi videomiz tugadi. Smart watch uchun e-mail umuman zarur emas ekan. Nechta operator bilan bog'langan bo'lsangiz shunaqa deyishdi. Telefonlaringizni 1-dekabrgacha albatta ro'yxatdan o'tkazib qo'yinglar. Bo'lmasam tamojnani deklaratsiyasi kerak bo'lar ekan. Sizlar bilan Ibrohim Joyminov bo'ldi. Agar video yoqqan bo'lsa like, kommentariya sizdan. YouTube'da bo'lsangiz, kolokolchikda bitta urib podpisatsiya tugmasini bosing. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Tugadi.